2300 atrafında birisi nakit pul bulsa. 2300 dolarlık bir adet yani kelim ana. 98 kiler damaz birler mana az abonatçılar. Kras kras kanak ki? Haklısı damaz birge piliz müsün kilişe. Barter gem kiliş orası. 97 damaz bir kelim ana. Yana bitti kelim. Balonlar. Gece kurtlardan bir ay devamında bir zarar kurtulmakçı bölgenlige ve buna kayın bin de ekstra biletke sirop, tikvini, kapsulalar bir ay devamında içerisinde gecenin 120 kılda aşıtırını halta içerisinde çok kuşkuşurtta şahidi garantisi bor ki St. Petersburg'da Sydney Ploşit Sadovi 32 Naliçi de bor, dastafkamız mutlok bepul. Bizim ofis magazinlerimizde metro avtosu 32 3. vuhoddan çıkışız bilen çap tarafı doğrudaki Apollo Center'a kırışız mutlu. Abuno Center içiye kırışına bunlar oyun tarafta. Abu Sahi de yazıp buluyor. Şunun içiye kırasla. Narkı 5.5 açıyor. 5.5 dolar. Kami bor. Varyantam ko'ber o'ramiz. Ber o'ramiz. 2.5 3 ming puli borga, varyantam kelish o'ra. O'zi Qo'qon bozorida bitta navis bor, mana shuni istaydagilar hammasi variantga beradi. Aziz obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Qo'qon mashina bozoridamiz. Damas 1, Damas 2, variant barter. Xullas Cheriz bank orqali olaman degan insonlar bo'lsa, mana shu qismda bemalol ko'rishlari mumkin. 2.5 ming dollarga, 2200 dollarga ham damaslar sotib olsangiz bo'ladi. Faqatgina bunaqa video afsona turida bo'ladi. Endi cho'ntakka qarab sotib olaveramiz. Hammaga omad tilaymiz, sog' bo'linglar. Prostata kasalligi halovatingizni yo'qotdimi? Yangilik bormi deb sizni savollarga qo'l tashlashyapti. Shirin hayot uchun bola kulgusi yetishmayaptimi? Turli xildagi davolanishlar, tabiblarga borishdan charchadingizmi? Turli xil dori vositalari samara bermayaptimi? Stop. Prostamix mahsuloti hayotingizni umuman o'zgartirib yuboradi. Xo'p, damas so'rang akalarimizga, variantga akalar. O'zi Qo'qon bozorida bitta navis bor, mana shuni istaydagilar hammasi variantga beradi. Xudo xolasa, kimga qiziq bo'lsa, bir boshdan videoda ko'raverasizlar. Qanaqa mashina kerak bo'lsa, yili kerak bo'lsa, aytsalaring, telefon qilib, o'sha mashinani yilidan topib berishadi. Xo'p, 2020-yilda ishlab chiqarilgan, orqalari polni tonirovka bo'lgan, metallari bor. 12 balonlar qo'yib qo'yilgan, polilari, chexollari, innumlari bo'lgan. Bari bor akalar, magnitofonlar bor. 59 ming yurgan mashina mana. Ko'rishlaringiz mumkin akalar mana. Shaklari ham joyida akalar. Orqalari qolari ham yaxshi. Polilar polni. Kraska tozamidan? Siz borasizmi? Yusasizmi? 91. 91. Ekanlar. Magnitofon, bar, chexol, polik hamma yo'g'i joyida. Rasxodsiz mashina. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar, narxini kelishtirib beradi. 2020 varianti. Nech pul bunda narxi? 8 ga bermadik. 8 ga berganlaringi yo'q. Naqd pulga. Naqd pulga. 2020. Variantga qanday bo'lyapti? Variantga kelishamiz. 4000 5000 puli bor? Ha, 5000 puli bor, chiqaradi. Variantga chiqarib berilaveradi. Telefon nomer? Telefon nomer 90 90 lik 206 306 4076 4076 raqami chiqib turadi. Zadimovoz korobka, motor, xadovlari joyida. Yurgan 54 mingmidi? 59 ming. 59 ming ekan aka mana. Yurishlarda ovoz yo'q aka. Yurishda men shum yo'q, ortiqcha biz. Hali ko'p yo'lim yurmagan ekan mashina. 2010 akalar mana. 90 aka. Yana bitta damazimiz. Balonlar yaxshi ekan buni ham akalar. Orqa tonirovkalari bo'lgan. Chexollari, pulilari, innumlari bo'lgan akalar mana. 2010 yili. Ichlar o'ralgan ekan hatto. Shunga bunga o'xshaydi, og'ir ishiga. Shunga basaman ekan. Ko'rinishlar. Ishlatishga tayyor aka. Ha. Tayyor mashina. Metallari bor. Mana ko'rinishlari. Mana. Endi buliga yarashadi endi bu ham, to'g'rimi? Ha. Yana chiqa mana. 2010 akalar. Benzinga yuradimi? Yuradi, yuradi. Benzinga yuradi, ha? Benzinga ham yuradi. Benzinga ham yuradi.
Ekilerge diyor, agar. Az mı yaşamız eki? Hiç bunun narxı? Eki bunun narxını... 90 bu yerde dokument bitir oradı? Ha, şey dokument de, generalniyden. Generalniyde bulur oradı. Ha, yani 35 hukuku var. Generalniye, generalniye yazdırıyorum. Hiç bun? Tagları. Kaç? Narxanaki 5.5 ming o'tib beraveramiz. 5.5 ming dollardan tushib beraveramiz 2012-lar. Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda kelishtirib yo'lda qilib beramiz. Hammasiga bitta nomer. Bitta nomer 90li 306 76. Variant ham qilib beraveramiz. Beraveramiz. 2.5 ming 3.000 ming puli borga. Variant ham kelishaveradi. 6 oydan 9 va 1 yilgacha kelishilgan muddatda. Mana akalar, bundan tashqari ham bor. Hozir 3 ta bor edi. 3 u ham sotilib ketdi. Bundan tashqari 23lar ham bor. Yangi pachkalar ham. Bo'ldi. Hammasiga bitta nomer. Shunga qo'ng'iroq qilinaveradi. Bo'ldi, bozorlayversin. Bu qancha sotildi? Bu 2016 7200 ga berdi variantga. 2016 7200 ga variantga berdilar. Bunisichi? 2012 toza. 5800 ga berdi. 5800 ga akalar, naqd pulga. 5800 ga. 2012. 12 5800 yaxshi. Kelasi sotildi. Toza mashinalar ha bular ha? Bo'ldi, hop. Mayli aka, bozorchilaringizga. 2013 aziz obunachilar. Mana dama so'ragan akalarimizga balon ham 13. Kraskasi qanaqa? O'sha pastki eshiklar tagida bor. Eshik tagida bor xolos ha. Bo'ldi. Hojiboy yaxshi yuradi mashina? Yaxshi yuradi. Yaxshi yuradi ha. Polilar, chexollar qilib qo'yibsiz, bari bor. Magnitofonlar ishlaydi. Ishlaydi. 593 ming yurib tashayapsiz-ku? Ha, gap yo'q. Yuradi ham mashina yuradi. Yuradi ham shunaqa. Pul topiladigan mashina yo'q ha? Mana. Polilar, chexollar bo'lgan. Netani bor? 65 talik. Netani so'ragan akalarimizga. Mana taglari. Benzinga yuradi. Benzinga yuradi, ha? Benzinga ham yuradi ekan. Benzinga yuradi. Bu ko'rinishlari chexol, pollik, linnon hamma yo'g'i bo'lgan. O'zingiz mini yurgansizmi buni? Liniyaga qatlagansizmi hoji bu? Liniyaga chiqqanmisiz? Men aeroportdan kosmonavtga qarab yuramanda. Ha, aeroportdan ha? Zadimoslar qanaqa, tozami? Zadimosda ovoz bor. Ovoz bor. Guluxoy. Guluxoy. Motor qilmaydi olganda. Yo'q, motor yaxshi. Balon yaxshi ekan. Holat yaxshi. Nech pul? 5.5 ozgina kam. 5.5 ming dollar. Ozgina kami bor. Kelishtirasiz. Telefon nomer? 90lik. 90lik. 309. 309. 70-36 raqamiga chiqib turadi. Muammo yo'q dokumentdan. Zadimos korobka, xadovoy, qanaqa narsalar? Egalasi. Bo'ldi, egasi o'shda. Bo'laveradi. 2006 Damas bir akalar. Toza. Tozami bu kraskasi? Kraska toza akalar. Metani bor? Hamma yo'q bor. Metam hamma yo'q bor. Taglari yaxshimi? Mana zigzaglar ekan. Qani? Ichkarilarini ko'rsatayikchi buni. Polilari bo'lgan chexol bor mana. Magnitofonlari bor. Ayb yo'q. Yo'q, ayb yo'q. Mana arqalarni poli qilib qo'ygansiz ekan, ha? Bu sidina, mana buni berdik, ha? Chokilar. Choklar ko'ringlar akalar mana. Ha, 65 talik 200 yuradimi? Zapaskasi bor, 200 dan oshiqroq ham yuradi bemalol. Qancha endi bundan qayta? Narxi 5.5. 5.5 ming dollar. Kami bor? 2006. 2006. Nech pul qilishdi aka? Buni har xil qilib ketyapti. 5.000 ga bermadi. 5.5 ga ham berganingiz yo'q. Ustiga yuradimi aka 5? Telefon nomer? 051. 91 lik. 058. 25-73. Yili nechi deysiz buni? 6. 6. 2006. Ha, 2006 bo'ldi. Buni yilichi? 96 yilda ishlab chiqilgan akalar mana. Damas birlar hozir aka mana bo'lay. Damas birlar akalar. Dokumentda muammo yo'q. Yo'q. 2.5 ming dollar narx. Bo'ldi. Narx 2.5 ming dollar ekan akalar. Srochniy sotiladi ekan mana. 2.5 ming dollarli Damaslardan so'ragan akalarimiz uchun mana. Dehqonbob, tori sotamiz, qovun sotamiz.
Dalaga haydavoramiz akalar. Bosib, bosib, aka. Mana. Bosh gapirsan, hech ishonmayapsan degan ana. Ne tane bor? Endi puliga yarasha mashina akalar. Puliga yarasha mashinamiz. İçerim koy. 90'lik 190. 90'lik? 190. Ha yesinden çok kaldı. Siz et orası ha? Bana. Motor karabuk yakışı. Zadim Ustam var şimdi mi? Yok yok. 2.000 dolar. Kami var. 2200. Geliştiremiz. Geliştiremiz ha. Telefon numar 90'lik? 91'lik. 058. 2573 rakamiga qo'ng'iroqlar. Zadimos karobka hadova yaxshi deysiz ha? Bo'ldi. 2008 ham bor, xohlasang mana archa balonlardan qo'yib qo'ygan. Yumshoqdan aka, 13mi balon? 13 balon polikchi qo'llari bo'lgan. Shunga bo'lgan. Shunga bo'lgan. Yurgani 199 000 yurib qo'yibdi akalar. Magnetofonlar bor, barlari bor. Yili necha deysiz? 8. Yurgan o'sha? Mana. Holati. Ayb yo'q. Mana. Ko'rinishlar akalar. Mana ichkari orqadan ko'rinishlari. Tepalar, chaklari mana akalar. Chaklarni ko'rishlaring mumkin. Taglari shumka. Xolati. Mana. Eshiklarni oldilarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Magnetofonlar ishlaydi, bari bor. Aka, qancha so'rayapsiz buni? 5.5 ming dollar. 2008, 5.5 ming dollar, 199 ming yurgan. Qancha qilishdi bozor aka? 4800. 4800 dollar narx qilishgan, sotganingiz yo'q. 4800 ga qo'shilsa sotamiz. Bitta bir 100-200 bilan bitadi-a. Telefon nomer? 95'lik 002 77 78 rakamı yalakayı çıkıyor. Hayırdır ki? Altarga'daki. Bol da ki kumura kılışar. Afsona tıva. 97 damaz bırak hele bana. Yana bitti hele. Balonlar. Ortalay balon halatta. Kraske hele kanaka bu. Bana. Halatta hele. Magnetofon. Ko'rinishlar. Bir qop temirga sotasak endi aka, hech qaytana nima qilmasdan, to'g'rimi? Ha, shu bor. Bor deb. Bo'ldi. Yangi bosilgan aka, mos karobka zo'r aka. Bo'ldi. Mos karobka motori yaxshi. Ovoz yo'q. Mosda ovoz yo'qmi aka? Yo'q. Mosda ovoz yo'q ekan. Bizinga yuradi aka. Bizinga? Ochinchi aka orqasini? Karburatori 2018 damasiga qo'yganmiz. Ha. Mana. Shu kuzukda ishi bor xolos. Puliga yarasha endi aka, to'g'rimi? Puliga yarasha. Mana. Orqalar. Ayta qo'ygan o'kalar ishlaydi. Magnetofon qalog'ilar ishlaydi aka. Faqat hadova ham bo'lgan, kuzukda ishi bor xolos. Qancha so'rayapsiz aka buni? 27 million so'mga bo'lsa beraman. 27 million. Dollarga qancha bo'ladi shunda? 2300. 2300 atrofida berasiz, naqd pul bo'lsa. 2300 dollarga beradi ekan akalar mana. Telefon nomeringiz? 93lik 480 3004 raqamiga chiqaveradi. Zadimos karobka hadovaylar yaxshi, faqat mana shu turishiga kuzupiga pardoz qiladi. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilishga. Qayerdagi bu? Qiziltepa, Oltariq. Oltariq Qiziltepa ekan mana. Ko'rinishlar. Damas bir. Bo'ldi aka, aloqaga chiqsa kelishib olasiz. 22 akalar mana. Damas so'ragan ekan. Ha? 2000-yil zamon ko'zi 22. Ha, bu o'zi 2000-yil.
üstüge zamin kuzup basılgen ha? Mana akalar 2000-yinchi yil ekan, lekin kuzupda 22 kuzup basılgen ekan damazga mana. Motor eski ekan, değil mi sen? Shunaqa bular? Vazatli bos karobka, mana chexollari, magnitofonlari bor akalar. Kolonkalar bor ha? Yine çekek yapalım. Çıkarlar. Sidin ne kadar bunu? Var mı sidin nesi? Poliler. Sidin nesi var mı ki? Sidin nesi? Hapsan atalım. Ha? Bor ha? Bor. Sidin nesi bor ha? Bor. Bazar, ne yapayım bazar? Şerler, ayıkatlan, kullik. Kaç eken abi? Bunlar eke. Biz 43 kılıçtı. 5000 dolar soru yapsız, 43 kılıçtı bir gez o. 4300 gibi vermediyiz. Üstü görürsünüz, atas 43 ke. Motor karabke, mosta ovası yok. Telefon numarası 91 91'lik 678 0099 rakam chiqishi kerak. Qayerdagi ekan bu? Oltariqdagi. Damas 1-ga bartaram qilaveradi. Xohlasa Damas 1-ga pilismizga kelishib, barterga ham kelishaverasiz. Bo'ldi aka. 98 akalar Damas 1-lar mana azobunachilar. Kraskasi qanaqa aka? 30% kraskasi bor. Bo'ldi, balolar yaxshi ha? Shunga bo'lganmi? Tanir o'qib bo'lgan ekan, shunga bo'lgan mashina. Pullik nom chexol bor. Mana magnitofon ishlaydi, ha? Mana. O'zingiz nomingizdan mashina aka? Ha, o'zim nomim. Mashina nomingizda. Dehqonchilik. Qo'lni shunga bo'lganmi? Ha, qo'lni shunga. Rasxod nima endi aka bunga? Nima? Ha. Yetti yıl ha? 98 ekan. Yetti yıl. Şunka bu gön. 3500. Germetikler, radnoy mu gibi? Radnoy, germetik. Bana. Ekiler, puliler, hem de o bu gön. Rasot. Yok rasot ha? Hemen rasot değil. Kaç tane alacak? 3500. 3500 dolar. Kime bu? Afsan atı. Kaç akıl işte ki? Bugün bozordu. 3000 dolar. Bir maddesi. 3 kez kutsa satas. Telefon numar? 93'lik. 93'lik. 215. 215. 16. 16? 11. Zadimos, karabke, motor, kada oylar gına gı. Yaxşı ha? Rast kutu kıymaydı. Kayardaki maşına? 5 arı. 5 arı dakika. Dekmedi de ama yok. Bu oldu dakika. 9 ile. 2009 ha? 2009 kraskasi? Asvijit bo'lgan. Asvijit bo'lgan ha kraska. 2009-yilda yılda mazakalar. Kraskasi asvijit bo'lgan. Chexollari bo'lgan. Pullik linum bor. Magnitofonlarigacha bor akalar. Mana holatlari. Ko'rasizlar akalar, iloj borcha hamma yoqni ko'rsatib ketish harakatidaman. Yoqsa like bosib ko'ramiz akalar. Like pul olmaydi. Metani bor, balonlar yangi ekan. 13 balon. Adashmasam. Taglari poli bo'lgan ekan. Germetiklar, qurg'oqda germetiklar mana. Turibdi. Balon yangi. Bunun orkaları. Korun işleri. Ama yok, joyda. Magnitofonları bor, çihol kılıngan, pulli taşılgan, linon kılıngan. Numarası kutu indi ki bunda?
rasmi yo'q, xudo xolasa. Mana da, aka, xudo xolasa. Metan 13 balon yangi. 4 ta 13 balon qo'yib qo'ydik. Akkumulyatori yangi, motorlari yangi qilib qo'yilgan. Telefon nomer? Telefon nomer 33lik. 33lik. 849. 849. 40-40. 40-40. Zadimos karobka, xadovoy motor joyi. Zadimosda ozgina ovoz bor. Ha, Zadimosda ozgina bor, ha? Baland emas. Ana 70. Qayerdagi mashinaga? Rishtonnik. Rishton mashinasi. Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilsa kelishib olasiz. Bartirgan bo'laveradimi? Ha, bartirgan. Cheriz bank ham bo'laveradi. Olidoq odam bo'lsa. Bo'ldi, o'z bozorda hamma bank qo'yardi-ku menimcha. 5000 deyapsiz. Kami bor. 5000 ham bor. Bugungi bozor qancha qildi? Bugun 4.5. 4.5. Bermadingizmi bugun? Yo'q, qo'shsa beramiz. 4.5 ga qo'shsa sotiladi. Bo'ldi aka. Aka sotildimi? Yo'q. Nech puldan qaytdi? 96 ga bermadi. Bo'ldi, 96 ga bermayapti. 23. Nech oberdi? 2015 akalar. Damas so'ragan akalarimizga diskalar, saka diskalar qo'yib qo'ygan. Mana nechchi bu balon aka? 18mi? 13 a? Ha, bo'ldi. 13 balon. Saka diska. Ulilar bo'lgan, chexol bo'lgan. Mana. Shumka ham bo'lganmi? Bar bor. Shumka bo'lgan. 266 ming yurgan. Holatlar. Kraskasi qanaqa aka? Toza kraskasi. Kraska toza akalar. Bir tane bor. Chiqarlar akalar. Girmetiklar, uzunniki radno. 65 tal temir balon, qanot taglari yaxshi, benzin bak bor. So'rab ko'ramiz, benzinga yuradimi yo'qmi. Benzin yuram? Bilmaysizmi? Konditsioner ishlaydimi? Konditsioner ham ishlaydi. Damazda konditsioner bor akalar mana. Qancha so'rayapsiz aka buni? 7300 dan tushib berasiz. 2015 7300. Toza. Kami bor. Qanchani qilishdi aka bugun? 7000 dollar bermadingiz. Nima qilsiz? Qo'yib yubordingiz. Ustiga yursa sotiladi. Telefon nomer? 97. 97lik. 955. 955. 52. 52. 0202. Bo'ldi. Zadimos karobka, motor, xadovoylari. 52. Shuncha qattiqroq gapiring, bo'lmasa siz gapiring. Ayting, telefon nomeri boshqatdilar. 97lik. 97lik. 955. 955. 02. 02. 07. 07. Bo'ldi. 02 07 degan ekanlar. Sen tanirovkalargacha bo'lgan. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqib kelish bo'lsalaring bo'ladi. Cheriz bank bo'ladimi? Bo'ladi. Cheriz bank ham bo'ladi. Chipchi yetmasa kelishaverasiz, ha? Bo'ldi aka, qo'ng'iroq qilsa. Qayerdagi uyda? Voydan. Voydaniki, xo'p.